Toshkentda xavfli manyovrlar qilgan vayner javobgarlikka tortildi. O'zbekiston ko'chalarida jinsiy zo'ravonliklar 75 foizga ko'paydi. Rus qo'shinlari Ugledar markazini egallab oldi. Munisa Rizayeva O'zbekistonda emas, Argentinada tug'moqchi ekan. Putin G'arbga yadroviy qizil chiziq chizib berdi. Ukraina Alisher Usmonovning qariyb 50 million dollarlik mulkini musodara qildi. O'zbekiston Turkmaniston va Turkiya bilan mudofaa sohasida hamkorlik qiladi. Lukashenko NATO davlatlariga yadroviy zarba berishga tayyorligini ma'lum qildi. Dovud ota chegara bojxona postidan noqonuniy olib o'tilayotgan pnevmatik qurollar va o'qlar fosh etildi. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 ming so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Munisa Rizayeva O'zbekistonda emas, Argentinada tug'moqchi ekan. Argentinada tug'ilgan bola o'z-o'zidan Argentina pasportini olar ekan. Bu pasport bilan dunyoning 130 dan ortiq davlatiga vizasiz borsa bo'ladi. Toshkentda xavfli manyovrlar qilgan vayner javobgarlikka tortildi. Ijtimoiy tarmoqlarda vayner ekani aytilgan qiz yuqori tezlikda harakatlanib, xavfli manyovrlar qilgani aks etgan video tarqaldi. Holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi ma'lumot berdi. Qayd etilishicha, Lacetti avtomashinasi haydovchisi 2003 yilda tug'ilgan N.M. ga nisbatan qoidabuzarligi yuzasidan MJTKning 128 5 moddasiga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilgan hamda haydovchi bilan profilaktik suhbat olib borilgan. Ukraina Alisher Usmonovning qariyb 50 million dollarlik mulkini musodara qildi. Ukraina Oliy aksilkorrupsiya sudi 25 sentyabr kuni bo'lib o'tgan majlisda Ukraina Adliya vazirligining rossiyalik biznesmen Alisher Usmonov va uning biznes sheriklariga qarshi da'vosini qondirdi va davlat hisobiga 2 milliard grivnadan ortiq miqdordagi mulkni musodara qildi. Bu haqda Ukraina adliya vaziri o'rinbosari Inna Bogatix ma'lum qildi. Alisher Usmonov Rossiyaning eng ta'sirli tadbirkorlaridan biri bo'lib, USM asoschisi hisoblanadi. U hamkorlari A.V. Skoch, V.M. Skoch, V.A. Skoch va V.Ya. Streshinskiy bilan birgalikda Rossiya iqtisodiyotining strategik sohalari: metallurgiya, tog'-kon sanoati, telekommunikatsiya sektori va raqamli texnologiyalarni boshqarishda hal qiluvchi ta'sirga ega, deb yozadi Inna Bogatix o'z Facebook sahifasida. Unga ko'ra, jami 165 ming tonnadan ortiq temir ruda mahsulotlari hamda ilgari Usmonov nazorati ostida bo'lgan Peter Servis Ukraina MChJning 100% ustav kapitali Ukraina foydasiga undirilgan. Bogatixning yozishicha, ayni paytda apellyatsiya muddati davom etmoqda. O'zbekiston ko'chalarida jinsiy zo'ravonliklar 75 foizga ko'paydi. 2024 yilning 8 oyi davomida O'zbekistonda mingdan ortiq fuqaro shahvoniy shilqimlik moddasi bo'yicha javobgarlikka tortilgan. Bu 2023 yilning 9 oyidagi ma'lumotlardan deyarli 75 foizga ko'p. O'shanda 666 kishiga jazo tayinlangan edi. Putin G'arbga yadroviy qizil chiziq chizib berdi. Prezident Vladimir Putin Qo'shma Shtatlar va uning ittifoqchilariga qizil chiziq chizdi. Agar ular Ukrainaga uzoq masofali g'arb raketalari bilan Rossiya ichkarisida chuqur zarba berishga ruxsat bersa, Moskva yadroviy qurol bilan javob berish imkoniyatini ko'rib chiqadi. Ammo G'arbda ba'zilar uning so'zlarini so'roq ostiga oldi. U rostdan ham shuni nazarda tutdimi? Bu savol urushning borishi uchun juda muhim. Agar Putin Ukraina va uning ba'zi tarafdorlari ishonganidek lof qilayotgan bo'lsa, G'arb Moskva tahdidlaridan qat'iy nazar Kiyevni harbiy qo'llab-quvvatlashni chuqurlashtirishga tayyorligini his qilishi mumkin. Agar u jiddiy gapirayotgan bo'lsa, Moskva tomonidan qayta-qayta ta'kidlangan va Vashington tan olgan mojaro Uchinchi jahon urushiga aylanib ketishi xavfi bor. Chorshanba kuni Putin bir qator ogohlantirish signallarining so'nggi qismida Rossiyaning yadro qurolidan foydalanishiga olib kelishi mumkin bo'lgan ssenariylar ro'yxatini kengaytirdi. U U buni samolyotlar, raketalar yoki dronlar ishtirokidagi yirik transchegaraviy odatiy hujumga javoban amalga oshirishi mumkin, dedi u. Rossiyaga hujum qilgan mamlakatni qo'llab-quvvatlagan yadroviy kuchga ega raqib ushbu hujumning ishtirokchisi hisoblanadi. Putinning so'zlariga ko'ra, yadrodan foydalanish ekstremal chora va Rossiya bu masalaga doimo mas'uliyat bilan yondashgan. Rossiyalik siyosiy maslahatchi Yevgeniy Minchenkoning aytishicha, qayta ko'rib chiqilgan doktrinaning maqsadi Ukraina va G'arbga urushni Rossiya hududida yanada kuchaytirmaslikka qaratilgan ochiq xabardir. Kremlning sobiq maslahatchisi Sergey Markovning aytishicha, o'zgarishlar Rossiyaga ma'lum ssenariylarda, xususan, Ukrainaga qarshi taktik yadroviy jang maydonida qurollardan foydalanishga yo'l ochgan. Yadro qurolidan foydalanish chegarasi pasaytirildi. Endi Rossiya uchun yadro qurolidan foydalanish osonroq bo'ladi, dedi Markov o'zining rasmiy blogida. Dovud ota chegara bojxona postidan noqonuniy olib o'tilayotgan pnevmatik qurollar va o'qlar fosh etildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Dovud ota chegara bojxona posti orqali Rossiya Federatsiyasidan kirib kelgan kuryerlik jo'natmalari bojxona ko'rigidan o'tkazilganida Rossiya fuqarosi tomonidan bir dona 4,5 millimetr pnevmatik to'pponcha, ikki dona gaz balloni, bir dona tozalash uchun mo'ljallangan anjom, ikki dona o'qdon va 700 dona pnevmatik qurol uchun o'qlar hech qanday hujjatlarsiz olib kelinayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari, Qozog'iston Respublikasidan kirib kelgan fuqaroning qo'l yuklarida bir dona gaz ballonli to'pponcha, 11 dona gaz ballon, bir dona o'qdon, bir dona pnevmatik to'pponcha uchun g'ilof va 2000 dona pnevmatik to'pponcha uchun temir sharikli o'qlarni Rossiyadan olib kelayotganligi oshkor bo'ldi hamda o'z transport vositasining oldi tomonidagi o'rindiqlar orasiga vazni salkam 3 kilogramm bo'lgan ov miltig'i o'qining kapsulalarini xufiyona tarzda yashirib olib o'tishga urinish holatlari fosh etildi. Rus qo'shinlari Uglidar markazini egallab oldi. Uglidar uchun kurash hal qiluvchi pallaga kirdi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, rus qo'shinlari shaharning 50% ga yaqinini nazorat qilmoqda. Rossiya hujum samolyotlari Uglidar markazida mustahkam o'rnashib, nazorat zonasini bir necha bloklarga kengaytirdi. Ukraina qo'shinlari dron va artilleriya yordamida yaqin janglardan qochmoqda. Rossiya aerokosmik kuchlari Ukraina askarlari chekinayotgan Bogoyavlenka va Novoukrainka hududlariga zarba berdi. Ukraina qurolli kuchlarining logistika kanallari kesildi. Bu esa o'q dorilar yetishmasligi va qo'shinlarning ruhiy tushkunligiga olib kelmoqda. O'zbekiston Turkmaniston va Turkiya bilan mudofaa sohasida hamkorlik qiladi. O'zbekiston Turkmaniston va Turkiya bilan mudofaa sohasida hamkorlik qiladi. Bu haqda Adliya vazirligi xabar berdi. Prezident tomonidan imzolangan qonunga binoan, O'zbekiston va Turkmaniston mudofaa vazirliklari o'rtasida mudofaa sohasida hamkorlik to'g'risidagi bitim ratifikatsiya qilindi. Shuningdek, prezident tomonidan imzolangan qonunga ko'ra, O'zbekiston va Turkiya hukumatlari o'rtasida mudofaa sanoati sohasida hamkorlik to'g'risidagi bitim ratifikatsiya qilindi. Lukashenko NATO davlatlariga yadroviy zarba berishga tayyorligini ma'lum qildi. Agar NATO davlatlari Belarusga hujum qilsa, Minsk Rossiya bilan kelishuv asosida mamlakatga joylashtirilgan yadroviy qurolni qo'llaydi. Bu haqda respublika prezidenti Aleksandr Lukashenko ma'lum qildi. Ular bizga hujum qilishi bilan yadroviy qurolni qo'llaymiz va Rossiya biz tomonda, deydi Lukashenko. Uning ta'kidlashicha, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin yadroviy doktrinaga o'zgartirish kiritish bo'yicha yaqindagi nutqida Belarus o'z himoyasi uchun yadroviy quroldan foydalanishi mumkinligini tasdiqlagan. Uning so'zlariga ko'ra, Polsha va Amerika harbiylari allaqachon Belarus chegarasiga kelib bo'lgan. Polsha hukumati hujum uyushtirish uchun qo'lini ishqalab, kerakli vaqtni kutmoqda. Shu bilan birga, Lukashenko Minsk tomonidan yadroviy qurol qo'llanilishi natijasida Rossiya ham javob qaytarishidan ogohlantirdi. edi. Rossiya o'zining butun yadroviy arsenalini qo'llaydi. Biz esa jahon urushi degani. G'arb buni xohlamaydi. Ular bunga tayyor emas, ammo biz ochiq gapiramiz. Qizil chiziq davlat chegarasi. Uni bosdingmi, shu on javob olasan, deya ta'kidlaydi Belarus prezidenti. SSR tarqalgach, Belarus o'z yadroviy qurollaridan voz kechgan va 1994-yilda yadroviy qurolni tarqatmaslik bitimiga qo'shilgan. Respublika hududidan yadroviy qurollar 1996-yilning noyabrida to'liq olib chiqib ketilgan. Biroq 2023-yil martida Vladimir Putin Rossiya taktik yadroviy qurollarini Belarus hududiga joylashtirish rejasi haqida gapirgan edi. U Amerika shu kabi qurollarini Yevropa davlatlariga joylashtirganini misol qilib keltirgan. O'sha yilning iyuni o'rtalarida birinchi yadroviy zaryadlar respublikaga olib kelingan. 2024-yilning yoz fasli boshlariga kelib, Belarus harbiylari strategik bo'lmagan yadroviy qurolni qo'llash bo'yicha tayyorgarlikdan o'tdi. 25 sentyabr kuni Putin Xavfsizlik kengashining tiyib turuvchi yadro kuchlari bo'yicha yig'ilishida Rossiya o'z ittifoqchisi bo'lgan Belarusga hujum uyushtirilganida ham yadroviy qurolni ishga solish huquqini o'zida saqlab qolishini ma'lum qilgandi.